Umra tadbirlarini tashkil etish va o'tkazish bo'yicha yangi litsenziyalanadigan faoliyat turi joriy etilmoqda. Unga ko'ra, ushbu toifadagi litsenziyalarni berish vakolati amaldagi turizm qo'mitasidan din ishlari bo'yicha qo'mitaga o'tkazilmoqda. Bu vaqtda Senatning yilgi 2-yalpi majlisda ko'rib chiqilgan tegishli qonun loyihasi muhokamasida aytib o'tildi. Shuningdek, qonun bilan mazkur toifadagi litsenziyalarni olish uchun bazaviy hisoblash miqdorining 10 baravari miqdorida davlat boji belgilanmoqda. Qonun bilan litsenziyalash, ruxsat berish va xabar dor qilish tartib taomillari to'g'risidagi va davlat boji to'g'risidagi O'zbekiston Respublikasi qonunlariga bir qator o'zgartirish va qo'shimchalar kiritilmoqda. Ushbu qonun kuchga kirgan kundan boshlab Turizm qo'mitasi tomonidan berilgan umra tadbirlarini tashkil etish va o'tkazish bo'yicha litsenziyalar bekor qilinadi. Shunga ko'ra, mazkur litsenziyaga ega tur firma egalari yangi tartibga ko'ra litsenziya talablarini bajarishi lozim bo'ladi. Yig'ilishda ushbu qonunning qabul qilinishiga nima zaruriyat paydo bo'lganiga ham izoh berildi. Turizm faoliyati bilan shug'ullanayotgan ayrim tadbirkorlar umra safariga ketish haqidagi reklamalarda berilayotgan va'dalarini bajarmayotganligi, ko'p hollarda esa ziyoratchilar borish kelishda samolyot reyslarining belgilangan sanadan kechikishidan shikoyat qilishmoqda. Ayrim tadbirkorlar tomonidan umra ziyoratini amalga oshirishda diniy amallarni o'rgatish hamda ziyoratchilarga hamrohlik qilish uchun diniy sohada yetarli malakaga va tajribaga ega bo'lmagan 50 boshilarni yollash holatlari ham uchramoqda. Yuqorida qayd etilgan muammolarni bartaraf etish hamda ziyoratchilar umra amallarini munosib va xavfsiz bajarishlari uchun aynan shu qonun ishlab chiqildi. Shuningdek, litsenziyalash, ruxsat berish va xabardor qilish tartib taomillari sohasidagi huquqbuzarliklar uchun yuridik shaxslarga solinadigan jarimalar qatoriga qo'shimchalar kiritilmoqda. Endilikda umra tadbirlarini litsenziyasiz amalga oshirish yoki litsenziyalarni qalbaki hujjatlardan foydalangan holda olish bazaviy hisoblash miqdorining 200 baravarida jarimaga sabab bo'ladi. Qonun senatorlar tomonidan ma'qullandi.